Mana shu videodan ko'rib 3,5 million so'mga 12 tali juda ham chiroyli stol stulda xarid qilsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum, Mebel Obzor kanalining qadrli obunachilari. Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimiz boshlaymiz. Stol stul birinchi qo'l arzon joyidan video qilib chiqarib bering deyotgan obunachilarimizga bugun eksklyuziv video bo'ladi. Andijon viloyati Oltinko'l tumani birinchi qo'l usta Jahongir akani ishlab chiqarish sexi o'zlari xonadonda oilaviy ishlab chiqarishadi ekan. Mana shu mebellar, bu eshitadigan mebellaringlar narxlari shu narxni ichida vodiy bo'ylab dastavkasi umuman bepul bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor, boshqa viloyatlarga kelishilgan holatda bo'ladi. Hammasi mana 4 xil modelini ko'rsatamiz. Hammasi 12 tali, lekin videoda o'tkazib yubormaysizlar, boshqa qilmaysizlar. 20 tali desizmi, 14 tali mi yoki undan ko'p, qanaqa desiz ham buyurtmaga qilib beradi ekan. Bunaqangi gullarni ham tanlasangiz bo'ladi. Materialli joylarni gilamizga, aboyizga moslagan holda buyurtma bersangiz ham bo'ladi. Pastki ekranga Jahongir akani telefon raqamini yozib qo'yaman. Shu raqamda Telegram, WhatsApp hamma narsasi bor. So'rasanglar, boshqacha videoda ko'rinmagan fasonlarni ham tashib beradi. Videoda to'liq ma'lumot olasizlar, ustani o'zidan eshitasizlar. Necha metr, nima yog'ochdan qilingan, razmerlar qanaqa? Xudo xolisa, video yoqsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz. Siz bilan Hoji Akmal Jo'rayev, usta Jahongir aka. Qani bo'lmasa, obzorga ketdik. Rahmonir Rahim, obunachilar, obzorimizni boshlaymiz. Jahongir aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hoji Akmal aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Oldinglarmi? Chiqaryapsizmi o'zingizni? Rahmat, xudoga shukr. Charchamasizlar. Rahmat. Qadrdonlar, Jahongir akani mebellarini kanalimizda birinchi marta obzor qilib chiqarib beryapmiz. Xudo xolisa, yana oylar mobaynida, kunlar mobaynida yana boshqacha mebellarni ham obzor qilib davomiy kuzatib borsanglar chiqarib berib turamiz, xudo xohlasa. Jahongir aka, o'zingiz tushuntirib berib turasiz, sizdan eshitishgani boshqa baribir. Shundan boshlaylik, bu 12 kishilik ekan. 12 talik 100% materiali, Litvadan bo'lgan. Materiali attachento, xudo xohlasa pardali qilib, brusselga taqib qo'yganmiz. 3,5 million deganimiz 3,5 million, ha. Xonlari xontaxta bo'ladi. Xonlarimiz razmeri 275 ga 1.10. Oyoqlari xontaxta bo'lib pasayadi. Xudo xohlasa, ularimizni vodiy bo'lib dastavkasi ichida 3,5 million qilib beramiz. Qaranglar obunachilar, ham 3,5 million so'm, ham bunaqa gullari chiroyli, ham orqalari pardali. Keyin mana stollardagi yopishtirilgan gullarga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Juda chiroyli ishlangan. Kamiga Andijon, Namangan, Farg'onaga yo'l kira bepul deyapti. Endi boshqa uzoq viloyatlarga yo'l kirasi kelishilgan holatda bo'lar ekan. Buni ranglari bor-a, masalan, ranglari shampan, karishni, xudo xolasi, zakasiga qarab qilib beraveramiz. Mana materiali o'zgarsa, pul o'zgarmaydi. Pul o'zgarmaydi, materiali o'zgarsa, pul o'zgarmaydi inshaalloh. Ko'ringlar, obunachilar, juda chiroyli mana asonlarini ko'ringlar, oyoqlari. I bunaqangi gul ham juda chiroyli gul ekan. Yog'ochi Litvay, Litvay. 3,5 million so'mga 12 taligini olsanglar bo'ladi. Bu keyingi mebelimiz 100% yong'oqdan bo'lgan. Materialiga, spiker qismiga ham, sidinya qismiga ham turetskiy material ishlatganmiz. Buni shampan svet xonlari har doimgidek 275 ga 1.10. Xonlari albatta buni xontata bo'lib pasayadi oyoqlari. Bunimiz narxini 4,800 ming qilib beramiz. Yong'oq, yog'ochdan. 100% yong'oqdan bo'lgan. Bunaqa gullari ham chiroyli ekan. Obunachilar, kamerani yaqin olib kelganimda ish sifatini ko'rsanglar bo'ladi. Kraskani sepilishi, jilviri, hamma yo'g'i zo'r chiqibdi. Mana orqa tomonlari, keyin stulni oyoqlariga bunaqa joylari boshqacha ishlangan. Mana tek oddiy emas. Shunisiga ham ahamiyat berib qo'yasizlar, mana gullari. Mana bunaqa gullari ham juda chiroyli bo'ladi. 4,800,000 so'm bundan ham vodiy bo'ylab ketaveradi. Xudo xohlasa. Xo'p, o'zi masalan O'zbekiston qaysi viloyatdan telefon qilsa ham Isuzu mashinadan chiqarib beraveradi. Xudo xohlasa, shopirlarimiz bor, inshaalloh. Upaga o'sha qilib, shilinmaydi, qilinmaydi qilib, xudo xohlasa chiqarib beramiz. U shopirni ham arzonroq qilib. Xudo xohlasa, arzonroq, xudo xohlasa, inshaalloh. Bo'ldi, mana. Yana haligi uzoq joyga shilinmaydimi degan joylarga usta aytib o'tib ketdi, eshitdinglar. Talga bilan o'rab, shilinmaydi qilib. Uzoq joylarga shuna qilib jo'natishadi. Bejolat telefon qila olasizlar. Demak, bu 4,800,000 so'm deyildi. Yong'oq 12 tali. Ranglari o'zgarsa bo'laveradi. Xo'p, bunimiz atirgulli poson. Keyingisi. Atirgulli kapalak. 12 talik. Xonlarimiz razmeri 3.20 ga 1.17. Oyoqlari xontaxta bo'lib pasayadi. Bu ham chiroyli chiqqan ekan. Qaranglar, obunachilar.
Ve güzel işleri. Hop. 12 kişilik. 12 kişilik. Atırgül ortası plankalı orta değil mi? Hop. Buna kadar bunları hem kalın eken. Hakkı neçili bu? Bu 3'liyden 12'li koyuyoruz. Bu halısı. 3'liyden tuttu. Beyiz ola hizmet bu bir an inşallah. Bellet eken. Yani. Karıyla oturanıyor. Zorları hem yumuşak eken. Orkaları. İşi sıfatlı eken. Körüyle. Sıfatı yeti var. Veri orası lan. Bu da halısı. Çıralı yıkılır. Sıfatlı yıkılır. Biraz kesip ilişkileri hem zor. Bu neç pul ki bir an? Bu 6 milyon 800 bin bir an inşallah. Yağacı yanga mı? Yağacı 100 faiz yanga. Yanga olur eken. Karıyla. Zor eken. Aka, haligi zakaz qilishsa masalan, shu fasoningiz yoqdi, lekin 20 talik yoki undan ko'proq desa, uni pulini o'zingiz hisoblab berasiz. Keyin hisoblab beramiz. Bu 16 talikni 7 million 800 mingga beramiz. Xuddi shuni. Xuddi shuni. Ha, bu donasi bir hisoblab chiqarib beramiz. Haligi 16 talik, 20 talik bo'lishiga qarab stoli ham uzayib ketadi. Uzayib ketadi. Buyurtma qilmoqchi bo'lganlar, ekrandagi nomerga telefon qilaringlar. Hisobla beradi. Adresingizni aytib telefon qilsangiz, bir yo'li yo'rkingiz bilan birga hisobla beradi. Buni narxi qancha dedik? 6 million 800 ming. 6 million 800 ming so'mga 12 tali atirgulli fasoni yong'oqdan ekan. Mana, xo'p, keyingisiga o'tsak. Bunimizni kobra fason, Monika kobra fason deb qo'yamiz. Orqalari pardali qilib broshkalar taqib qo'yganmiz. Silinar qismi ham 3'liden 12'liyi mesela işletiyemiz. Bunu şampan sivet rengi. Honlarımızı 3'ye 20'ye 3'ye 17. 12 kobra dedi. 12 kobra. Şu an resmen moda buluyorken. Fasonlar. Rintdaki işlerimiz. Karayla avulaçlar. İlk kem bunaki güllerini hem de çıralilerden koyuyken hemen. Şu hamma mebelimiz hazır stolu xon taxta bo'ladi degan variant. Lekin xon taxta bo'ladi deganda obunachilar qaranglar, bu stullarni olib tashlab, shu oyog'ini bitta yotkizasizlar, pasayib qoladi, atrofiga to'shak qo'yib, shunaqa maqsadda ishlatsa ham bo'ladi, xon taxta bo'ladigan deb shuni aytadi. Xo'p, bu 12 taligimiz. 12 tasi pul beramiz aka. 6 million 800 ming moddiy bo'lib dastlabki ichida. Buni yog'ochi qanaqa aka? 100% yong'oqdan bo'lgan. Bemalol sifatlari e'tibor berishidan mumkin. Xo'p. Endi Jahongirga bitta savol. Masalan, shu mebelingiz yoqdi qaysi bir obunachimizga? Misol uchun Qashqadaryoga jo'natib yuboring desa. Pul masalasi, buni oldindan 1 million zakilat beradi hamma ishlarimizga. Ishlarimiz tayyor bo'lgandan keyin upakovka qilib videosi yo'mga qilamiz. Bo'ldi, yuklayvering desa, shoferga topshiramiz. U yog'i shoferning bo'yniga o'tadi. Video so'yilgandan keyin qolgan pulini tashlab beradi. Plastikdan tashlab. Plastikdan tashlab beradi, xohlasa. Xo'p, mana qaranglar, obunachilar, pul masalasi ham tushunarli bo'ldi. Oldindan necha tashlab bersanglar, ishingiz boshlanadi. Shoferga topshirayotgan paytda ustani pulini rashvat qilishingiz kerak. U yog'i shoferning bo'yniga o'tadi. Shoferning pulini borganda o'ziga beradi, xohlasa inshaalloh. Boshqa viloyatlarga orqa tomonlari mana ko'rishingiz mumkin. Aka, Telegram, WhatsApp'dan murojaat qilsa, hali kataloglarini tashib berasiz. Xohlasa. Xohlasa. Mana ko'ringlar, obunachilar, Andijon ekan, uzoq ekan demanglar. Hamma viloyatga dastavga bor deyilyapti. Xususan vodiy bo'ylab dastavga bepul deyilyapti. Hozir 12 taligini ko'rayotgan bo'lsanglar, 14 ta, 16 ta, 20 ta, 24 ta nechtalik desiz ham fasonini qanaqa desiz ham tayyorlab berishadi bemalol behijolat. Narxlarga alohida e'tibor berib qo'yasiz. Video davomida mana shu mebellar xudo xolisa narxlari juda zo'r. Birinchi qo'l ustani narxlarini eshityapsizlar. Inshaalloh. Xo'p, videomiz ham o'z nihoyasiga yetib qolyapti. Manzilda aytdik, videoda boshda Andijon viloyati Oltinko'l tumani birinchi qo'l ustani Jahongir akaning mebellarini ko'rdinglar. Video yoqsa bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Jahongir aka sizga ham rahmat. Rahmat. Tushuntirib berganingiz uchun. E'tibor uchun hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.